Su. Bu tiriklik ramzi. Uni asrab avaylash, undan oqilonalik bilan samarali foydalanish nafaqat respublikamiz, balki butun dunyo hamjamiyatidagi dolzarb mavzu. Bilamizki, yurtimizda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish uchun ham qanchadan qancha suv sarflanadi. Mana bir necha yildirki bunday holatlarning oldini olish maqsadida tizimli ishlar bajarilyapti. Ekin maydonlarini sug'orishda suv sarfini tejash va isrofgarchiliklarni oldini olish, shu bilan bir qatorda hosildorlikni ham ko'tarishga erishish Oltinko'l tumanidagi Baxt imkon rivoji chorvasi fermer xo'jaligini nafaqat viloyatda, balki respublikada ham ilg'or va tashabbuskor fermer xo'jaligi sifatida yaxshi bilishadi. Yangiliklarga intiluvchi xo'jalik bu yil ham mamlakatda ilgari surilayotgan suv tejamkorligini oshirish maqsadidagi tashabbusni birinchilardan bo'lib qabul qildi. Tumandagi 1200 gektar dala maydonlarini bosqichma-bosqich suvning ortiqcha sarfini kamaytiruvchi ilg'or texnologiyalarga o'tkazyapti. Kuzda shu maydonga bug'da ekkandan keyin yomg'irlatib sug'orish texnologiyalari hisobida moshinalar tortganmiz. Endi buni afzalliklarini mana bug'doyimiz ham pishib qoldi. Shuncha 7 oy 8 oy davomida bildik. Biror marta suvchilarimiz qiynalmadi. Eng nimasi ko'chatni 100% to'liq undirib chiqarib olgani bu yomg'irlatib sug'orishni samaradorligi yaxshi ekan. Hozir hosildorligimiz yaxshi. O'g'itlarda ham qolgan maydonlarga nisbatan 70%ini berdik. Qolgan maydonlarga 600 kilodan selitra azotli o'g'it solgan bo'lsak, bu yerlarga 420 kilodan soldik. Zang, haspa, shilliqurt hammasiga texnika kirgizmasdan shu yomg'irlatib sug'orish orqali hasharotlarga qarshi kurashdik. Biror marta ekilgandan keyin texnika kirgizganimiz yo'q. Shu tarafdan ham xarajatlarimiz ozaydi. Suv sarfimiz ham 8 marta sug'organ bo'lsak, har sug'organimizda 500 kubdan sug'ardik. Bu juda katta ekonom. 1 gektarda sug'aradigan suvimiz bilan 6 gektarda sug'ardik. Samaradorligini mana bug'doyimiz pishib turibdi. Buni bildik shuncha ish jarayonida. Endi hosildorligimiz ham yomon emas. 5-6 kunda bug'doylarni o'ramiz. Qolgan maydonlarga nisbatan hosildorligimiz ham yaxshi. Qolgan maydonlardan 60 sentner hisoblasak, bu yerda 15 sentner oshiqcha hisoblab turibmiz. Chunki ko'cha sonimiz to'liq, vaqtida ishlov berilgan, traktor texnika kirib tepalamagan. 75-80 sentner hosil mo'ljallayapmiz. Katta dala maydonidagi ekinlarning bir me'yorda sug'orish oson ish emas. Ayniqsa maydon chuqurlik va balandliklardan iborat bo'lsa, bu suvchining bir necha kunlab vaqt sarflashiga, qolaversa dalaga suv ko'llab, isrofgarchilik ortishi va ekinning hosildorligi kamayishiga ham sabab bo'ladi. Bunda esa lazerli yer tekislovchi texnikalarning ahamiyati katta. Bugungi kunda fermer xo'jaligi ana shunday zamonaviy texnologiyalardan ham foydalanmoqda. Fermer xo'jaligimizni 16 gektarli maydonida turibmiz. Buni ko'rib turgan bo'lsanglar, lazerli planirovkada yerni tekislatyapmiz. Ertaga bahorda buni lizing asosida shartnoma qilib olib kelganmiz. Hozir shu kungacha 156 gektar yerda lazerli planirovkada tekisladik. Tekislagan maydonlarimizda suv bir xilda suv ichyapti, suvchilar umuman qiynalmayapti. Mana ko'rdik, shu hosildorlik, suv qo'yish sifati hammasi yaxshi, avvalgidan yaxshi bo'lgan. Endi mana lazerli planirovkada yer tekis bo'lar ekan, birinchi o'rinda mana garelka deymiz ekan, mishkani o'rnatganimizda yerni uklonini shunday olib turib, qayer baland, qayer past shunday chiqarib beryapti mana shu garelkamiz. Bu traktorga buyruq beryapti-da, shu baland joydan chuqurga joyga tor deb. Avvalgi bilimiy bazamizda chuqur joydan ham turpoqni olib chiqib ketaverasdik, baland joydan ham olib chiqib ketib turib notekis tekislangan ekan. Bu kelgandan keyin hamma yo'q bilinib qoldi. Keyin mana chuqur joylarimizga ko'rgan bo'lsanglar, zovurni atvali bor. 8 metr layqalarni olib kirib, u yerlarni to'ldiryapmiz. Yana ham tekislashga tezroq tekislanadi, ham 8 metr yer qo'shiladi. Bu ham haligi hosildorlikni oshadi, yerga yer qo'shiladi. Chekagacha hosildorlik olishimiz mumkin. Lazerli yer tekislashning yana bir afzalligi yer ustini chuqurlik va balandliklarsiz tekislash orqali sug'orishdagi suv sarfi avvalgiga nisbatan 20-25%ga kamayadi. Bir xil namlik ekinlarning bir xil unishiga yordam beradi. Bu o'z navbatida hosildorlikni 5-10%ga ortishiga xizmat qiladi. Eng muhimi, texnika avtomatlashtirilganligi sabab traktor haydovchisiga ham noqulaylik tug'dirmaydi.
Olimlarning bergan ma'lumotlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 1 sentner paxta hosili uchun tomchilatib sug'orish tizimida egat orqali sug'orishga nisbatan 1.8-1.9 marta kam suv beriladi. Tomchilatib sug'orish hisobiga ekinning ildiz tizimi normal shakllanadi va dalani bir tekisda namlashga erishiladi. Shu orqali dala qator oralariga ishlov berish uchun sarflanadigan xarajat ham kamayadi. Bu hali hammasi emas. Tomchilatib sug'orish orqali avvalo tuproqda o'simlik uchun zarur bo'lgan maqbul namlikni ushlab turishga erishiladi. Suvning quyosh yoki shamol ta'sirida bug'lanishining oldi olinadi hamda suv o'simlik ildiz tizimini namlantirish orqali tuproqdagi namlikning eng maqbul darajasini saqlab turadi. Qolaversa, bu usul orqali o'simliklar o'sishi, rivojlanishi va hosil berishi uchun optimal sharoit yaratiladi. Ekin turiga qarab 80%gacha suv tejaladi. Yana bir afzallik shundaki, bu usulda sug'orilgan dalada qatqaloq paydo bo'lmaydi. Bu o'simlikning havo almashinuvi yaxshilanadi. Kultivatsiya qilishga ehtiyoj qolmaydi. Shu bilan birga mineral o'g'itning suyuq holatda berilishi hisobiga o'g'it 50%gacha iqtisod qilinadi. O'simlik oziqa moddalar bilan yaxshi to'yinadi. Ekin maydoni tomchilatib sug'orilsa, dala emas, yetishtirilayotgan ekinlar suv ichadi. Bir so'z bilan aytganda, tomchilatib sug'orish texnologiyasi ham suv tejalishiga, ham tuproqning tabiiy unumdorligini ortishiga xizmat qiladi. Yangiliklarga intilib o'z faoliyatida qo'llab kelayotgan fermer xo'jaligi bu yil ham paxta xirmonida yanada yuqoriroq natija qilishni maqsad qilgan. Ushbu 20 gektarli dala maydoniga chigit erta bahor qo'sh qator uslubida ekilgan. Bu oddiy usulda 90-92 ming ko'chat bo'ladigan bo'lsa, bu qo'sh qator usulida 184 ming ko'chat bo'ladi. Bu degani hosildorlikni 1.5-2 baravarga oshirishimiz mumkin. Qo'sh qatorda nam ushlash uchun mana mahalliy o'g'itlardan solib nam ushlash uchun ham qo'shimcha ozuqa bo'lish uchun mahalliy o'g'itlardan foydalanyapmiz. Chigitni shunchaki qo'sh qator ekib qo'yish bilan hosil ortib qolmaydi. Bu o'ziga yarasha mehnat ham talab etadi. Shu bois ham g'o'za qatorlarga mahalliy o'g'itlar solinyapti, qo'l mehnati va texnikalar yordamida zarur agrotexnik tadbirlar bajarilyapti. Bir so'z bilan aytganda, yaxshi daromad olish uchun mehnat qilinyapti. Natija ham shunga yarasha bo'lishiga ishonamiz.